Toshkent viloyati hokimining 2023 yil 8-iyul kunidagi va Yangi shahar hokimining 2023 yil 10-iyul kunidagi farmoyishiga asosan joriy yilning 10-iyul kunidan 10-avgust kuniga qadar shahar hududida yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kun tadbiri o'tkazilmoqda. Mazkur tadbir doirasida shahar hududida hamkorlikda bir qator profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Bunda asosiy e'tibor aholi yashash uylari, bozorlar, savdo majmualari, korxona va tashkilotlar, toifalangan obyektlar, ijtimoiy soha obyektlari va yoz mavsumida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlarni oldini olishga qaratilmoqda. Shaharning markaziy ko'chalarida, shaharning markaziy ko'chalari va aholi ko'p yig'iladigan joylarda tadbir o'tkazilganligi aks ettirilgan bannerlar o'rnatilgan va elektron tablolarda reklama namoyishlari aks ettirilmoqda. Ma'lumki, har yilning yoz faslida havo harorati keskin ko'tarilishi hisobiga yong'inlar bilan bog'liq ko'ngilsiz holatlar ko'plab kuzatilmoqda. Shu kabi ko'ngilsizliklarning kelib chiqish asosiy sabablari aholi yashash xonadonlari, korxona va tashkilotlar hududida ishlab chiqarish obyektlarida savdo-sotiq joylari va bozorlarda yong'in xavfsizlik qoidalariga amal qilmaslik, elektr toklaridan foydalanish iste'molchilarining me'yordan oshib ketishi, aholi yashash joylari ochiq maydonlar va obyektlar hududida quruq o'tlardan tozalanmaslik oqibatida bir muncha yong'inlar sodir bo'lishiga olib kelmoqda. Shahar hududida yong'inlar bilan bog'liq noxush holatlarni oldini olish maqsadida Yangi yil shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan dolzarb 30 kun tadbir doirasida profilaktik tadbirlarni yo'lga qo'yildi. Shu o'rinda muttasaddi tashkilotlar rahbarlari shahrimiz yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kun tadbirida belgilangan vazifalarni hamkorlikda olib borishni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.